Salom do'stlar, bugun sizlar bilan men video olaman. Mana ular o'chani. Ofarin. Rahmat. Mana chiroyli qara. Lamalar nima yeydi o'zi? Bilmayman. Lama, nima yeysan? Boqib ol. Boqishga narsam yo'qdi, afsuski. Sizlarga bitta narsa ko'rsataman hozir. 2 soniya sabr qilinglar. Hozir. Davom etdi. Bitta qo'shilmaydi. Qo'shilaver. Senlarga o'rgatmayman. O'rgatib bo'ldim. Endi biz tushunamizda, endi o'rgatib bo'lganimizdan keyin nima ham qilardik. Qoshimizni qaranglar, qoshimizni. O'rgatib bo'lgandan men o'rgatganmanmi? Bilmasam, qarsak ham chalolamiz. Vaqti. Yana bitta, O'rgatib bo'lding. Endi marvat. Mana shu narsani sotib olsalaring ham bo'lar, boshqa qilsalaring ham bo'lar. Lekin buning uchun men o'rgatishim kerak. Xullas, bugun biz qanday выживание qilsak bo'lar ekan deb boshim qotgandi va horror kartaga kirdim, tavakkal. Bittasiga kirdim, ishlamadi, ikkinchisiga kirdim, ishlamadi. Internetim jeb bo'ldim. Va zo'rg'a bittasini topdim. Bunda nima qilamiz, o'zim tushunmadim. Rostdan tushunmadim. Bo'ldi, vaqt o'tib ketdi, o'zim tanishtiraman deb va ketdik. Let's go. Ketdim. Nimacha oxirida qilib qo'yishimni bilmayman. Bir narsa to'dalanib qolishini istamayman. Qo'limni nimani ko'tarib yurgim kelmaydi. Birinchi biz daraxt chopib boshlaymiz. Daraxt chopaman, keyin bolta yasayman. Shu daraxtni nomi nima edi? So'kinma, so'kinma, so'kinma. So'kinma, video olyapman, so'kinma. Nima? Biting ham yo'q. Bu video men 9 minut. Ya uyatsiz. Ko'rdinglarmi? Bundan o'rnaganman. Bu butun dunyoda bo'ladi. Nimaga buzasan? O'zi hademay notebook olishim kerak. Ular notebookni 3 kunda bosma olmaydi. Niyating xolis bo'lmasin. Xolis bo'lsin. Ya ajdarho, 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 ajdarho. Tili yo'qol, ajdarho, ajdarho, yo'qol, charos, charos tayoq yeysan meni, meni tayoq yeysan sen qiz. Tayoq yeysan meni. Ajdarho. Urmoqchi emasman. Yo'q, yo'q. No, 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 no. O'lib ket, o'lib ket. Menga tegmas ekan. Bo'ldi, bo'ldi, taslima, taslima, qaytarib oldim. Bo'ldi, qoch. Qoch hammang. Qoch, ajdarlar ko'p ekan. Qoch. Qara, qara. Kelyapti. Qoch. Qara. Jonim yetdi. Narsam yo'q yegani. Qaytib kelma, tushundingmi? Men sendan qo'rqaman, duximni ber. Bo'ldi, gapim qaytarib oldim. Gapim qaytarib oldim. Nima bilan buncha ko'p? Ya, tez och qolib qolar ekanman. O'lib qolar ekansan tezda. Bu yer kim qozgan ekan? O'ziga qulay qilib qozmabdi. Boshqalar ham tushgisi kelib qolar. Charos, sen hech bir xil Minecraft tortaylik deyman, tortmaysan. Horror Minecraft ishlaylik deyman, lekin yo'q deysan. Battar bir o'zim o'ynayman. O'yna, men o'ynama demadim. Daram, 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 daram. Noto'g'ri, o'ynama deding. O'lib ket. Nimaga hozirgacha men verstak yasamadim? Buni nimada ko'rindi? Kuchukcha. Ma, kuch, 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 kuch. Endi bola tug'adi. Panda, qandaysan, panda? Madina. Panda. Bola tug'di. Tentak, yo'qot, ahmoq. Bo'le. Mana unga gap ta'sir qilmaydi. Bu bilan o'yin o'ynatmanglar. Bu bilan o'yin o'ynamanglar. Dikishtiraman. Hozir oldinda turib menga nimalar ko'rsatmoqchi bo'layotgan, sizlar tasavvur ham qilolmaysizlar. Ana to'rtta keldi. De ahmoq, yaqal gapiraverma. Gapirma dedim. Uyat degan narsa yo'q senda. Ey, kim ko'rayotgan bo'lsa ham dictionary shu egasi bilan. Ya, ahmoq. Senda odamiylik xislati yo'q. Tilim ham kelishmoq. Bo'ldi. Kulmayman. Nimaga ekan kulaman? Tirjay. Turma, tirjay. Bu gaping menga ta'sir qilmaydi. Seni gaping meni po'qim. Balkim boshqanikidir. E? Qayerqa yo'q bo'lib qoldi? Qol, dekishmasang. E, to'xtang. Chuta. Taxtam bor edi. Ha, mana ekan. Yuragim tushdi. Birga bitta men xalaqit beryapman. Jon tomonda turib. Kompyuterda tezroq o'ynayman. Bu telefonda o'ynash qiyin ekan. Lekin telefonim yaxshiroq. Telefonda hamma narsa bor. Yo, sen gapirmay tur, sen gapirmay tur, Charas, iltimos seni. Yalinib yolvoraman boru. Charas gapirmasin, gapirmasligi uchun. Binafsha ajdar. Qandaysan? Vau, bunday chiroylisan. Bu yerda har xil ajdar bo'lar ekan. Men bitta joyga qaytib borishni istamayman, lekin nimagadir bitta joyga qayta-qayta boraman. Ya, bunday chiroyli ajdar. Mana bu ajdarni men ajdar spawn joyidamanmi deyman. Mana bu ajdar, bu chaqa skelet ekan-ku. Suyak. Ya, quri suyak, chaqa suyak, jo'g'al. O'zi jonim kam. O'zimga go'sht topishim kerak yegan. Uning uchun sigir kerak, sigir uchun qo'y kerak. Gapirmay o'tir, pit-pit. Shag'al sindiraylikchi. Bolachasini yarataman. Og'izlaringga seni. Chiqmadi. Bunday qolsin. Charos. Hozir menga eshitilyaptimi, obunachilarga eshitilyaptimi bilmadim lekin. Qo'pollashma bo'ldi Charos. Yo'q! Palakat. Palakat. Oy Xudo, qaytadan boshlaymiz. Zo'r ish bo'ldi. Молодец. O'zimga qo'y. Go'sht. Tayyor go'sht. O'zi sen kerak edi. Buyoqqa. Buyoqqa. Buzoqni yugurgan somonxonagacha degan qo'yni yugurgan suvgacha bo'ladi. Buyoqqa. Mana. Yana bitta qo'y va biz yotoqda yotamiz. Yotoqqa qo'y kerak. Mana seni urib o'ldirdim. Top. Darajangam kerak. Charos. O'zing gapir deding, pitillab tur deding. Bo'ldi, meni uqtirmaysan. Pitillab tur nima? Pitingni jo'g'atib tur dedim. Qiziqroq bo'ladi desam, sen uyatsizlashib ketding. O'tgan safargida asar ham yo'q endi. O'tgan safar sal to'g'ri eding, endi qing'ir qiyshiq turibsan. Oyog'ing qiyshiq bo'lib qoldimi? Bunday qilamiz. Kim nimani yaxshi ko'radi? Kim parkurdan o'tishni yaxshi ko'radi? Kommentga yozinglar. Men parkurdan o'tishni yaxshi ko'raman-da. Mana u ko'zing chiqib faqat parkur deyishtirni. Bo'ldi Charos. Qo'pollashib ketding. Bo'lmadi, men hali tugatmadim. Qo'pollashib ketding. Charos dedim. Ha. Endi meni yaxshi kutma Charos. Hozir men videoni istagan paytim o'chirib maydalab taylayman seni. Xom go'sht, ikkita qo'y jungi. Bu yerda pandaga nima bor? Bu yer Xitoy emas-ku. Panda qochdik. Ha, duxing yetmaydimi battar bu? Ikkita otim bor. Тем более biz o'xshamay qoldi. Тем более biz Kim nimani yaxshi ko'radi? Kim daraxtda uxlashni yaxshi ko'radi? Kim maymun bo'lib yurishni yaxshi ko'radi? Hammasini yaxshi ko'raman. Tentak. Payingga ming la'nat. Nima ekanini tushundingmi? Tushunmagan bo'lsang buyoqqa. Tushuntirib qo'yma rost. Boraymi? Kim? Ko'kingga. P degan boshqa narsa degan. Pish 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 pish. Pish pish pish. Charos, lekin Telegram ochib bermading a sen. Sen ochib bermading. Bu joyda men kesib tashlayman. Men shartda qo'yib yuboraman, aytib qo'yay buni sizdan. O'tgan safar ya qishloq topdim, ura! Qishloqqa borib uxlayman, u yoqdagi hamma narsani yig'ishtirib, ajdaho o'ldirgan, qidirgan ketaman. Qishloqlar nima qilasan? Qishloqlar o'ldirib chiqaman. Yo'q, boshqa narsa qilasan sen. Sen shunday qilasan, ahmoq, to'g'ri gapir. Men ularga non beraman faqat och qolgandan keyin. Balo, ne yapsan? Sen nima qilganing videoga olib tashlab yuborsam, lekin tamom bo'lasan, hammani olib tashlarman bo'lasan. Tushunmaysan sen. Asirimsan meni. Sen meni asiramsan. Ana bu jodugarga aytdim, mana Ro'zato'ga. Aka, turing. To'xta, seni nima bor ekan? 22 ta sabzga bitta olmas, bitta olmasga 6 so'm. Yo'q, uxlaymiz. Ha, bo'ldi. Bu safargi videoda tosh ajdaho o'ldira olmayman. Nimaga qishloq bilan artefakt 24 minut ichida o'ldira oladi-yu, men o'ldira olmayman. Bu yoqqa Bu yoqqa. Voy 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 voy. Voy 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 voy. Meni kralicham, meni kralicham, meni. Bo'ldi, bo'ldi, taslima, taslima, taslima. Taslima deganmi? Xudoga shukr, tushirgan anavi qo'yibman, nima edi? Nima deyilardi, Charos? Parkur. Yo'q, parkur emas, tentak. Men sen bilmayman, sen qayerdan bilaman, lo'la. Endi o'ylang. Anavi deyilardi-ku, ana bitta yotoqda qayta-qayta paydo bo'lishi nima deyilardi? Checkpoint. Checkpoint. Checkpoint sen bilasan, men bilmayman. Yonib ket olovda. Va ha ha ha. Yoqib yubordim va. Battar. Yo'q, boshqa narsa qilib yuboraman. Ey, Ha? bo'ldi tajim, endi erkalatar kim, arazimni qo'ymayman. Charos bo'ldi qilmas ekan. Yo'q, o'zi qo'ymayman, endi qilmaysan. Qo'y. Sen shu oy. Qo'y, sen qo'y. Sen shu oysan. Bo'ldi, men bir bilganim qilur. Bo'ldi, gapirmaylik. Jag'im olib ketdi sen gapir. Voy. Yo'q, menga gapiraman deb jang yordim. Voy, bechora. Go'lim seni o'ldiraman. Meni ayirib Seni go'lim o'ldiraman. Lekin bu yerda go'limni o'ldirma meni. Stop. Ha? Sen gapirmayapman. Bu yerda nechta qishloq bor? Nimaga bu qishloq bunchalik katta? Mana bu meni uyim. Hech kimniki emas, meniki. Men bechora. Og'zingni yopib o'tir. Sen gapirayotgan o'zim o'ldirishim kerak men. Shu endi meniki. Men ishim ham yo'q. Hamma bitta rost gap borda, istagan obunachilarga qarasalang, ana temirchi uyda yashaydi. Nimaga aynan temirchi deb so'rasalaring, temirchini uyi qaytamga zakonni bo'ladi. Ana u bo'lar-ku, nima deyilardi? Hozir aytaman. Temirchi uyi ham kengish, ham sal chiroyli ko'rinadi. Shu narsa. Men temirchini uyini ma'qul ko'raman. Charos. Ajdaho qanday topardi? Esimdan chiqarib qo'ydim. Otasan, ko'z otasan. Yo'q, uni qanday topardi? Sandiq bor ekan, unda narsalar bor ekan. Lekin menga u emas, daraxt kerak. Daraxt, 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 daraxt. Eng yaqin daraxt topishimiz. Topdim. Shunaqa uyim oldida bor ekan. Charo, senga qaysi drama yoqadi? Jugla haqida hol chiqqan yo'qda, keyingi yil chiqarkan. Ha? Bo'lmasa damini olib tursin. Nima damini ola? Senmi? Yo'q. Dramalar damini olib tursin. Yo, dramalar damini olmasin, menga kerak drama hol. Men uxlab tursin-be. Bu qanday uy? To'xta, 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 to'xta. Endi shu uyni ko'rmasam. Bu yerda nimaga boshqacha blok? Nimadir bor cho'ta. Cho'ta nimadir bor. Ya men bilaman bu yerda nimadir bor, nimadir berkitilyapti. Menga nima berkitilsa berkitilaversin. Nimaga bu yerda uylar boshqacha ko'rinishda? G'alati qandaydir uylarni biri katta, biri kichkina, biri pushti, biri qora. Somon ko'p ekan lekin. Ajabibdi ajdar, battar bu. Ha, mana sizlarga golem bilan ajdarhoning jangi. Birinchi raund ketdi. 1 раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya men qo'shilmay, men o'lib qolishim. Golem! Voy! Voy! Golem bitdi. Ajdarho o'ldirdi-yu, lekin sinib qoldi, afsus bechora golem. Battar bu jo'q. Battar bu ajdarho. Charos, bu yerda ajdarlar ko'p ekan, meni o'ldiradi deb qo'rqyapman. O'ldirmaydimikan, o'ldiradimikan? Iloyim sen. Ya jiddiy urib yubordim. O'zimni ko'msam ham bo'ladi endi. O'zim qanday ko'mardim? Adashdim. Tepaga pastga qazib ketsindan keyin shunga ko'milasan. Esladim. Men qanday ko'miladim demadim. Xato qo'yib yubordim verstakda. Men sen emasman. Nima qilishim kerak? Esla. Qolib ketdi. Keyin bo'yaymiz rangini. Keyin bironta rangga bo'yaymiz. Cho'pak yasashim kerak. Cho'pak uchun kam ekan blok. Ana yetar. Endi bizga bitta qilich, bitta tapor debman. Bolta va bo'ldi. Mana bu sandiqqa solamiz kerak emas narsalarni. Men konga borishim kerak edi, to'ja. To'ja konga bormasam bo'lmaydi. Daraxt bor ekan, ko'zing chiqib, men daraxt ko'rmay qolibman. Soat 22:23 o'tdi. Bildim. Ko'zing chiqqan nima bo'lmasam so'raysan? Obunachilar, charosi nima qilay? Doktorga olib kelaymi? Birga aytayim. Men Telegram kanalimni yangilab olay, ya'ni ochib olay. Men nima qilaman? Telegramga o'tib qo'yasizlar-da. O'zim silkasini tashlab qo'yman shunga. Keyin charosi rasmini tashlab yuboraman shunga. O'zing kulasizlar ustidan bir bola deb. Seni boshqaning sinadi, men sindirib beraman shu joyingni. Duxim yetar, senda dux yetmaydi. Ya charos, bet bormi? Bet bormi? Shunday ham odamlarimni dedim. Odamlaring ya men odamlar deb eshitmadim, odamchamni deb eshitdim. Odamlarimni. Bizam bir hazil qilaylik. Nima sen? Endi men o'zimni o'zim o'ldirishga qaror qildimmi? To'xtamasa yiqilib tushyapman. Ey, og'zingni yop. Men konga borishim kerak, bir tomoniga ovqat qilishim kerak, bir tomoniga. Ha, men shundayman. O'zi tomog'im og'riyapti. Bugun ko'p мороженое yevordim sen dastingda. Voy, kon debman. Nima deyilardi? A, xullas, ana shu narsani topdim. Ana u bor-ku. Dara bo'lardi-ku, o'shani topdim. Ana u kimga basseyn kerak? Tayyor basseyn topdim. Hech narsasi kerak emas. Hammomi ham bor ekan, basseyni ham bor ekan. Kerak bo'lsa ajdarlar ham bor ekan. Senlarga massaj qilib qo'yar ekan. Avval hazillashdim. Hozir men mana tentak jeti qayerga ketyapti? Men oldimga kelyapti. Borayinchi, qayerga borar ekan? Kuzatamiz. Ha, bizni ko'rmayapsan? Yo'q, ko'rmaganlik qilyapsan. Qoni? U qon. To'xta! To'xtab turibman. Senga aytmayapman. Tezroq kel. Jetel qon? Jetel. Jetel. Kichkina Jetel, qayerdasan? Urib o'ldirma deyman. Men bola Kichkina Jetel. Ko'zini o'yib olasan. Shunday o'xshaydi. Kichkina Jetel uyingga kirib oladimi? Sen uxlab yotganingda bir bolalar qiladimi? Men hozir somon drop qilmoqchiman. Hazillashdim. Jonim ketgan qolay. Men sizlarga bitta mobni o'rgatayim. Kunni tun, tunni kun qiladigan. Uni men birinchi o'ylab topdim. Choras mendan o'rgandi, mendan ko'chirdi. Shu gapni sen o'zing yeysan. Bu yoqqa ketasan. Buni yoqqa. Og'zingni uraman. Kelgin kelmayapti, men kelolmaysan, qo'l oyog'ing singanmi o'zingni? Seniki singanmi? Seniki kerak bo'lsa nima men? Ya buni nima narsa endi? Charos menda nimadir bor ekan. Meni bir urganing sayohatchimsan sen? A, urma. Ya meni nimadir urib o'ldirib qo'ydi. Checkpoint'inga bo'pti hammaga. Shu bugungi video edi. Ana shu narsani topib olsam urib o'ldiraman. Qasam ichaman o'ldiraman. Hammaga xayr. Xayr. Sen gapirma. Sen gapirma. Sen obunachilarim kecha yomonlab o'tirdi. Mana uni hozir to'xtayman. Qarab turib bitta ham like bosmay hozir. Sen ham like bosmasang-chi. Sen like bosmaysan, ular bosadi. Ular chunki zo'r. Uyga borib hali ham YouTube'ga. Ana bir ko'rgan videolarim ko'raylik, keyin anamga nimaga kelgandagi. Men seni endi bilmasam-da YouTube kanalingda shundaymi? Hammaga xayr. Obuna bo'lib qo'yinglar like bilan. Shuncha ko'rganga yarasha. Mana jiyda qulog'imni toza. Bo'pti.